Depressiya bugun jahon bo'ylab odamlarning ishga layoqatsizligi ortidagi asosiy omildir. Bu dardga erkaklardan ko'ra ayollar ko'proq chalinmoqda. Eng yomon hollarda depressiya o'z joniga qasd qilish bilan tugamoqda deyiladi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti jahon bo'ylab ruhiy salomatlik kuni deb e'lon qilingan 10-oktyabr kuni tarqatgan bayonotida. Toshkentdagi Norbekov sog'lomlashtirish markazi mutaxassisining Ozodlikka aytishicha, depressiya ko'lami O'zbekistonda ham kengayib bormoqda. Unga chalinayotganlarning aksari yoshlardir. Tushkunlikka tushib keladigan juda ko'p yoshlar orasida ovqat yemaydi, hech qanaqa ish bilan shug'ullanmaydi, jismoniy hech qanaqangi faoliyat bilan shug'ullanmaydi, bolalariga qaramaydi, hech qanaqa maqsadi yo'q, hech narsa qiziqtirmaydi. Естественно, ovqat yemagandan keyin tanasida quvvati yo'q, tez kasallikka chalinadi. Mana shunaqa depressiya deydi toshkentlik mutaxassis. Bugunga kelib depressiyani davolash usullari keng tarqalganiga qaramay, ko'pchilik yo buning ruhiy xastalik ekanini anglamagani yoki o'z ruhiy salomatligi haqida qayg'urishga iymangani bois Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra davo izlashni o'ziga ep ko'rmaydi. Boshlanishida oldini olish oson bo'lgan bu xastalik davolanmasdan qoldirilsa, odamni ishga layoqatsiz qilish darajasiga boradi. Eng yomon hollarda bemorning o'z joniga qasd qilishi bilan yakun topadi. O'zbeklar zehniyatida o'z ruhiy salomatligi haqida qayg'urish, ruhiy nosog'lomlik alomatlari tug'ilishi bilan uni tuzatish yo'llarini izlash an'anaga aylangan emas. Ammo keyingi 5-6 yil ichida men o'z tajribamda psixolog oldiga faqat jinnilar boradi degan noto'g'ri qarashdan voz kechib, ruhiy salomatligiga e'tibor qaratayotgan o'zbeklar ko'paya boshlaganini ko'ryapman, deydi toshkentlik mutaxassis. Masalan, avval faqat o'rislar kelardi. O'zim 6 yildan beri mana shu yerda ishlayman. Ko'proq o'rislar kelardi. 2 mahal o'rislarga kurs bo'ladi, kunduzi ham, kechqurun ham. Hozir naborat bo'lgan. O'rislarga kurs oyda 1 marta bo'ladi. To'plansa ham 70% o'zbeklar o'tiradi shu guruhda, deydi Toshkentdagi Norbekov sog'lomlashtirish markazi mutaxassisi. Dunyoda keng tarqalgan tajribaga ko'ra, mo'tadil va kuchli depressiya asosan antidepressant dorilar bilan davolaniladi. G'arbda ommalashib borayotgan bunday toifa dorilarni bemorlarga tavsiya qilish ruhiy salomatlik tarmog'i xodimlaridan jiddiy malaka talab etadi, deyiladi Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining 10-oktyabr kungi bayonotida. Ayni paytda ruhiy, qolaversa jismoniy salomatlikka jiddiy rahna solayotgan tushkunlik va depressiyani davolashda jamoaviy tadbirlar xalq tabobatining ham samara berishi qayd etiladi. Professor Norbekov usuli aslida Abu Ali ibn Sino maktabiga asoslanadi va hech qanday psixotrop dorilar va gipnozsiz mijozlar ruhini sog'lomlashtirishni maqsad qilgan, deb davom etadi toshkentlik mutaxassis. Dori darmon berilmaydi, gipnoz qilinmaydi, qanaqadir внушениялар bo'lmaydi. Gruppada mashg'ulot o'tkaziladi. Bu mashg'ulot odamga birinchi navbatda o'zini kimligini ko'rsatishga yo'naltirilgan. Ya'ni odam o'zini kimligini unutib qo'ygani uchun ham tushkunlikka tushib qoladi-da. O'zini tanasini qobiliyati nimalarga qodir ekanligini, o'zi kimligini unutib qo'ygani sababli ham tushkunlikka tushib qoladi. Ana o'sha ichki quvvatni uyg'otish o'rgatiladi. Birinchi navbatda odamni o'zini o'zi kechirish o'rgatiladi bu yerda. O'zini o'zi kechira olmaganda mana shu narsalar kelib chiqadi. Yoki bo'lmasam kimnidir kechira olmaganda. Albatta tanani tozalash mexanizmi beriladi. Jigar bilan buyrakka tozalash mashqi, uni bajarish o'rgatiladi. Umurtqa pog'onasiga jismoniy mashqlar beriladi, ko'zlarga mashqlar beriladi. Undan keyin tanani tozalagandan keyin keyingi kunni qalbni tozalash mashqi beriladi. O'zini kechirish yoki boshqalarni kechirish, o'sha mashqdan keyin odamda tanani tiklash mexanizmi ishga tushib ketadi. O'zini o'zi juda tez tiklaydi, deydi Ozodlik bilan suhbatda toshkentlik mutaxassis.